11-sinf o'quvchisi yigit tomonidan pichoqlangani aytilmoqda. Ertalabda ko'ngil hodisa bo'lgan, ro'y bergan. Ko'sansoyda xabarinda bormi yo'qmi? 11-sinfda o'qiydigan qizni sevgan yigit o'ldirib qo'ygan pichoqlab o'ldirib qo'ygan. Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida 11-sinf o'quvchisi unashtirilgan yigitining hujumi oqibatida halok bo'ldi. Bu haqida viloyat profilaktika inspektori ma'lum qilgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqalmoqda, lekin hozircha rasmiy munosabat bildirilmadi. Shuning uchun maktablarga, 11-sinflarga, qizlarga, psixologlar, ayol psixologlar ko'proq bizda e'tibor qaratamiz. Xotin-qizlar bilan ishlash maktabdagilar. Direktorlar asosan ayollar sizlar. Qizlar bilan ishlayni, hozirdan ishlayni. Vaziyatni o'rganinglar. O'rtog'idan so'rayni, kim bilan gaplashadi, nima qiladi, boshqa qiladi. Bu jiddiy masala. Xudo ko'rsatmasa, etagimizda ham bo'lmasa shu narsa. Nazoratga oling. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, voqea tumandagi maktablardan birida tahsil olayotgan o'quvchi qizning bitiruv oqshomi uchun tiktirgan libosi sabab yuzaga kelgan. Qizning unashtirilgan yigitiga ko'ylak yoqmagan ortidan ular o'rtasida janjal kelib chiqqan. Aytilishicha, tortishuv davomida yigit qizga pichoq bilan tan jarohati yetkazgan. Jabrlanuvchi og'ir jarohatlar oqibatida vafot etgan. Hozircha hodisa yuzasidan rasmiy munosabat bildirilmadi. So'nggi yangiliklar uchun Anhor.uz ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga obuna bo'ling.